Bilasiz shartdan qaytmasligim. Polim shishib ketadi aka. Mani kimim bor to'g'irlab berayotgan? Yo'q, xolang nomiga sizga poling shishib ketdi desa, nima bir tonna siymoqchimiz? Baribir ozgina suv tegsa ham shishadi. Bu tag'in deyapsiz, sey naxi gilomga sey. Sey gilomga. Tikka turib gilomga siyasan jala. Bo'lmasa flesh qilib нахуй. Flesh qilib tursi bezgaltirda. Polni golli demayapman. Polni golli bo'lasan demayapman. Tursikda bezgaltirda yugurib o'tasan, yugurib qaytasan deyapman. Qarang, hozir mana bu kiyimim ikkitada, mana ikkita kiyim ketyapti bunda. Boshqa kiyib kelay, qimmat narsamni kiyib kelaman. Javob. Xolangizni omini yebsiz, mana shuni ichida katta poppasi Любой bilan yetib narsam bo'ldi. Ana uni ko'rsataman. Katta poppasi bilan yetib yuborasiz. Yo'q, mana shuni, вот именно, обязательно shuni katta poppasi bilan yetib yuborasiz. Yo'q. Ruchka yo qalam tiqaman. Nechi marta? Nechi marta? Nechi marta? Nima? Flesh. 5 ta 5 ta 10 ta. E, A трусик лифчик da deyapti-ku. Ha? Hozir kam dedi, kam aytdingiz, uchtadan dedingiz-ku. Qo'tog'im deyipsiz, agar tilim kesilsa 3 ta degan bo'lsa. Beshtadan dedi. 5 ta o'tasan, 5 ta Beshtadan. katasan dedi. 10 ta Uchtadan dedim. dedi-ku o'zi. 10 ta. 10 ta dedim, ey, mana qulog'i borlar aytsin, ey, 10 ta dedim, 10 ta. 10 ta dona o'tasan, qaytasan, o'tasan, Qarang, qaytasan. bittasini yirtaman, rozimisiz? Ikkalasini ham shunday yetasan. Qarang, qalam tiqsam bo'ladimi ruchka o'rniga, bo'ladimi? Nima tiqsang? Ruchka o'rniga qalam tiqsam bo'ladimi? Qara, bitta shortikchada bo'lasan, shortikchani shuni dirkacha qilasan, besh tursikligingni isbotlaysanda, o'sha somsang turgan joyini teshib, somsangga to'liq tiqib uch marta olib ko'rsatasan. Yo'q, haromi, kasalim ham kelgan mani. Kasalim kelgan bo'lsa, qon bilan chiqadi. Kasal kelmagan bo'lsa, jon bilan chiqadi. Bo'laveradi qalam bo'lsa ham, bo'laveradi. Qalam tiqaman, tamom, shart tiqaman. Mana qara. Запись qilganing ko'tingga sikaman. Tamom, man ichki kiyimimni yechib kelay. Flesh qilsam hozir mani joyim yo'q, odamlar flesh qilishga vaziyat Ana yo'q. shu eshik orqasida o'tib ketsang ham bo'laveradi. A, joy yo'q, bu tarafida joy yo'q, Sardor aka, mana bu tarafda joy yo'q, qayerga qo'yib o'taman? Shuni keyin devorga tiqilib qolaverasan. Qarang, mana shu. Oxirgi tochka mana shu. Meni problemam emas, meni sikim edi. Shartingni qil, shartni qil. Tezlash. Qanday qilsam bo'ladi o'rtoqlar fleshni? Tezlash. Qo'y, men kichkina qalamni endi tiqib yubor. Qo'y, 40 santimetrlik qo'toqlar egasan. 40 santimetr, 40 santimetr qo'toqlar egasan. Bir kichkina qalamcha tiqib yubor.